Assalomu alaykum aziz dindoshlarim. Men bugun gapirmoqchi bo'lgan mavzu bu islom dinini chuqur o'rganish va davlat miqyosida dinni tarqatish va musulmonlarning sonini oshirish va maktablarda va institutlarda islom dinini chuqur o'rganish bo'ladi. Shuning uchun bu mavzuni keng yoritmoqchiman. Birinchidan, agar tarixni oladigan bo'lsak, bizning yurtlarda, xususan Mo'g'rinahrda islom dini keng tarqalgan. Bu asosan 10-11 asrlarda. Biz bilamizki, Samarqand, Buxoro kabi shaharlar islom dinining markazlari hisoblangan va bu yerdagi madrasalarda islom dini keng o'rganilgan va ilm tarqatilgan. Shunday ekan, men yana o'sha davrlarga qaytishni istayman va o'zimning shaxsiy fikrimni bildirmoqchiman. Haqiqatan ham bugun yoshlar islom dinini chuqur va keng o'rganishlari kerak va ilmga intilishlari kerak va o'zini musulmon deb ataydigan har bir yosh talaba yoki qiz islom dinini mohiyatini to'liq va chuqur o'rganishi kerak deb hisoblayman. Meni har qanday tanqid qilishlaringiz mumkin. Farqi yo'q. Albatta bu sizning fikringiz va men esa o'z fikrimni to'liq qo'rqmasdan bayon qildim.